بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله وكفى والسلام والصلاة والسلام على رسوله المصطفى. وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته يكون هجري من تورت والاطفال قرق اكينشيل نين من المزيد من المزيد من المزيد من المزيد من المزيد qabul bo'ladigan fursat kuniga fursat egasi bo'lgan juma kuni bilan bizni siylagan va bu ulug' kunda o'zining baytiga bizni pok niyatlarimiz ila pokiza kiyimlarimiz ila pokiza badanlarimiz amallarimiz qalblarimiz ila jamlagan alloh subhanahu va taologa hamd aytar ekanmiz u zotdan bizni bu dunyoda o'zining masjidlaridan birida jamlaganidek oxiratda jannatil ferdovslarda rasululloh sollallohu alayhi vasallamning atroflarida jamlasin amin ya robbal alamin islomda vatanparvarlik tushunchasi bu tushuncha ko'p va ho'p gapiriladi ko'pincha baland parvoz so'zlar bilan ifoda qilinadi hokazo ya'ni ammo aslida vatanparvarlik tushunchasi insonning fitratiga qo'shib berilgan inson bilan qo'shib yaratilgan bir hislat tushunchasidir hazati umar ibn xattob roziyallohu anhu aytganlaridek agar vatan sevgisi bo'lmaganda edi shaharlar obod bo'lmas edi ha birodarlar umumiy bizning vazifamiz inson o'laroq allohning yerdagi xalifasi o'laroq yer yuzini obod qilish bizga shu vazifa berilgan qur'oni karim uni isbot qilgan umumiy vazifamiz shu yer yuzini ammo har kim yerdan o'z uchastkasini qanday topadi ya'ni qayerni obod qilishni vatanni tushunchasi orqali topadi ya'ni har kim o'zining tug'ilib kindik qoni to'kilgan joyini yaxshi ko'rishi orqali uni obod qiladi uni hurmat qiladi uni himoya qiladi uni obod qiladi islomda vatanga muhabbat degani bu tug'ilib o'sgan yurtini e'zozlash uning ravnaqi uchun bor imkoniyatni sarflashdir birodarlar aslida bu dunyo sinov dunyosi deymiz vaqtincha hayot deymiz bu dunyo hali yo'q bo'lib ketadi deymiz abadiy hayot oxiratda deymiz ammo biz mo'min musulmonlar vaqtincha sinov dunyosi bo'lmish bu dunyo hayotini ham obod qilishga buyurilgan ekanmiz obod qilishlik bilan birgalikda bu dunyodagi hayotda yaxshi yashash haqqiga ega qilinganmiz ha birodarlar musulmon odam yaxshi yashashga qo'rqmaslik kerak musulmon odam yaxshi kiyimlar kiyishga yaxshi taomlar yeyishga yaxshi ulovlar minishga yaxshi maskanlarda turishga aslo qo'rqmaslik kerak buning hech gunoh joyi yo'q musulmonlar bunga to'liq yuz foiz haqlik hisoblanadilar faqat bu narsalarga erishish halollik bilan bo'lsa erishilgandan keyin bandani bu narsalar aldab qo'ymasa kibrga ketishiga sababchi bo'lib qolmasa bo'ldi musulmon odam dunyoning xohlagan ne'matidan istifoda olish haqqiga ega qilingan aslida har bir insonning haqqi bor qachonki omonatni bo'yniga olgach bandachilik qilish omonatni bo'yniga olgach insonga yer yuziyu yer ostidagi butun ne'matlardan foydalanish huquqi berilgan endi mana shularnin ichida vatan tushunchasi nima degani biz vatan tushunchasi vatanning haqlari haqida ko'p gapirganmiz ayniqsa imom g'azzoliy rahimaullohning har bir narsaning haqqi bo'lsa vatanning haqlari bo'ladi deb ajoyib ta'rif bergan tarifotlariga tasannolar aytamiz u kishi nima degan edilar har bir insonning tug'ilib kindik qoni to'kilgan joyi uning vatanidir agarchi cho'l dashtda tug'ilgan bo'lsa ham u o'zining tug'ilgan cho'lini dashtini bog'rog'larga almashmaydi shuning uchun har bir insonning zimmasida vatanning haqlari bo'ladi deydilar imom u haqlar vatanda yashaganda shukronalik hissi bilan yashash kerak nolish hissi bilan emas shikoyat bilan emas hech qachon inson shikoyat qilib nolib biri ikki bo'lmagan bo'lmaydi ham shukur esa ziyodalikka bog'langan doim shukur qilsangiz ziyoda bo'laveradi parvardigorning haq va'dasi bu vatanda yashaganda shukronalik his bilan yashang vatandan uzoqda bo'lganda uni sog'inish haqqi bor vatan kamsitilganda achchiq chiqish g'azablanish haqqi bor birodarlar g'azab kelib kelib haq ham bo'lar ekan vatanning ustida agar vatanga hujum qilinganda uni himoya qilish haqqi bor himoya qilib qo'lga qurol olib kerak bo'lsa jonni fido qilib vatanni himoya qilish haqqi bor nima uchun chunki vatanda bizning ahlimiz yashaydi vatanda bizning tariximiz o'tdi vatanda bizni sha'nimiz bor vatanda biz mol topamiz vatanda biz qo'nim topamiz vatanda qabrimiz bo'ladi shuning uchun vatan doim e'zozlanadi va himoya qilinadi vatan sevgisini rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan o'rganing deganmiz bir ma'ruzada u zot endi islom xabarini olib kelgan chog'lari hali ko'p narsadan o'zlarini xabarlari yo'q edi bo'layotgan ba'zi ishlarga hayron bo'lardilar jabroil alayhissalom kelib tushuntirar ba'zilarini makka qavmini ichidagi oqsoqol kishilar ilmli kishilar ham aytib berishardi ana yani shunday voqealardan birlarida hadicha onamiz roziyallohu anhoning amakilari varaqatubni navfal ko'zi ojiz keksa odam payg'ambar alayhissalomni gaplarini eshitib aytib bergan chog'lari bor o'sha vaqtda hali sizni qavmingiz boshingizga ko'p ozor soladi deydilar varaqa payg'ambar alayhissalom jim turib eshitadilar hali qavmingiz sizni o'zingiz tug'ilib o'sgan shahringizdan ona shahringizdan quvib chiqaradi deganlarda de, rasululloh sollallohu alayhi vasallam bezovtalanib qoladilar shahrimdan chiqamanmi degan ma'noda va bir kuni kelib o'z shaharlarini iymonlarini dinlarini jonlarini saqlash uchun ollohning amri bilan chiqib ketayotganlarida hali ukkoza bozordan o'tmasdan deydilar makkadan sal chetroqda ukkoz bozori bo'lardi o'sha bozordan chiqmasdan turib o'tib ketmasdan turib makkaga qayrilib payg'ambar alayhissalomni qilgan duolarini roviylar sahobalar rivoat qilganlar jumladan imom termiziy rahimaulloh abdulloh ibn abbos roziyallohu anhumodan keltirganlar payg'ambar alayhissalom shunday degan ekanlar ey makka sendan ko'ra menga sevimliroq va suyukliroq shahar yo'q agar qavmim meni sendan chiqarmaganda aslo sendan boshqa joyni makon tutmasdim degan ekanlar bu azbaroyi vatanga bo'lgan muhabbatlarning izhori edi so'ngra madinay munavvaraga bordilar madinaga borgan kezlari muhojirlar hammalari madinay munavvaraga o'rgana olmadilar suv yoqmasdi havo iqlim muhit o'zgargan edi shirin suv chuchuk suv makkaning suvidek totli suv hamma joydan topilmas edi ayniqsa zamzam suvini aytmaysizmi bitta yahudiyning qudug'i sahobalarga xush yoqdi muhojirlarga hazrati usmon uni keyin sotib olib berganlar ana shunda payg'ambar alayhissalom alloh taologa ala duo qilganlar sahobalarni o'ylab o'zlarini ham madinani bizga suyuklik va sharoitli shahar qilib ber degan ma'noda bu duolarni ham inshaalloh hali kezi kelganda aytib o'tamiz alloh subhana va taolo qur'oni karimda esa deydi de bir oyat karimada qasos surasida ey muhammad sallallohu alayhi vasallam albatta sizga ushbu qur'onni farz qilgan zot ya'ni qur'onni tushirgan zot shak shubhasiz sizni qaytish joyiga ya'ni makkaga qaytaruvchidir madinaga kelganlarida payg'ambar alayhissalom vatanlarini unutmadilar doim nigohlari nazarlari makka tarafda edi masjidi axsoga qarab namoz o'qirdilar ilk kezlari lekin butun fikri hayollari makkada edi qani edi ona shahrim makka qiblamiz bo'lsa kaba qiblamiz bo'lsa degan ma'noda alloh taolo oyatlar nozil qilib avval kabatullohni makkatullohni masjid axsoni o'rniga qibla qilib berdi musulmonlar uchun so'ngra ushbu oyatni ham nozil qildi albatta sizga qur'onni nozil qilgan zot ya'ni farz qilgan zot sizni qaytish joyiga maad deyapti qaytish joyiga degani qiyomat ham maad deb keltiriladi qur'onda bu yerda maada murod makkatul mukarrama mukarrama ya'ni makkaga qaytaruvchidur deydi vatanni sog'inyapsiz qarindoshlarni qo'msayapsiz ko'p qarindoshlar makkada ham qoldi axir qur'onni sizga nozil qilgan zot sizni makkaga ham qaytaradi ammo makkadan quvilgandingiz makkadan xorlab chiqarildingiz qavmingiz tomonidan lekin siz bu safar qur'onni sizga nozil qilgan zot sizni makkaga g'olib qilib kiritadi makkaga hokim qilib kiritadi va xuddi shunday voqea makka fathida yuz berdi payg'ambar alayhissalom g'olib bo'lib hokim bo'lib hukm qiluvchi bo'lib makkaga kirib bordilar mana shu oyatni nozil qilgandan keyin bu oyat hali makka fathidan oldin u hijrat qilganlarida nozil bo'ldi payg'ambar alayhissalomni sog'inchlari ko'payib borib sog'inch u zotni qiynayotganida bu oyat nozil bo'lgan edi ana shundan keyin payg'ambar alayhissalom tasalli topadilar demak alloh taolo meni vatanimga qaytarar ekan deb tasalli topdilar va xotirjam madinada madinai munavvarada yashashni davom ettiradilar madina madina deyilmas edi madinani oldingi shahar nomi nima edi yasrib deydi yasrib yasrib degani botqoq sassiq hunuk degan ma'noni bildirar ekan madinada shunaqa yomon tomonlar bo'lardi shu yasribda ya'ni yasribning bezgak kasali bo'lardi yuqumli kasalligi vavosi bo'lardi botqoq joyi ko'p bo'lardi hidi yomon bo'lardi va hokazo hokazo payg'ambar alayhissalom kelganlaridan keyin haligi madinani bizga shiroyitlik va seviklik qilib ber ey robbim deb duo qilganlaridan keyin madinani bezgayi ko'tarildi qiyomatgacha qaytmaydigan bo'ldi ya'ni makkaning vabo kasalligi ko'tarildi botqoqlar yo'qoldi uning o'rniga tekisliklar bog'roqlar bo'ldi ajvasiga baraka berildi madinaning savdosiga uning o'lchamiga baraka ber deb duo qilganlar madinayi munovvaraning ana shunday barakasi bor birodarlar madinayi munavvarada yashaganlar yashab kelayotgan bizni toliba ilm bolalar yashab o'qib kelishyapti ular juda ham yaxshi bilishadi bir marta madinaga borib so'ngra makkaga borgan odam madinaning farqini biladi madinai munavvaraning xotirjamligini osoyishtaligini odamlarning halimligini ancha og'ir bosiq ekanligini farqiga yaxshigina borib qoladi bir marta madinaga borgan odam shundan kelib chiqib ulamolarimiz aytadilarki vatanning haqlaridan tashqari vatan farzandlari oldida vazifalari bo'ladi ana shu vazifalarning birinchisi vatanning haqiga duo qilish chunki payg'ambarlarning deyarli hammalari vatanlariga duo qilganlar xususan hazrati ibrohim alayhissalom abul ambiya payg'ambarlar otasi bo'lgan ibrohim alayhissalomning makka shahriga qilgan duolarining ijobatiga bugun makka dunyoning mevasiga to'lib toshgan bo'lmasa o'zida meva o'smaydi toshloq joy issiq joy suvi tanqis joy va hokazo ammo butun dunyoning mevasi bor uzilib qolmaydi butun dunyoni mevasini makkadan topasiz chunki ibrohim alayhissalom aynan mana shu ma'nolarni so'rab qur'oni karimda duo qilganlari haqida oyat keltirilgan eslang ibrohim shunday dedilar ey robbim buni ya'ni makkani tinchlik shahri qil va uning aholisidan allohga va oxirat kuniga ishonuvchilarga turli mevalardan rizq qilib ber turli dunyoning mevalaridan rizq keladi deganida alloh taolo nima dedi ulardan kofir bo'lganlarni esa biroz rizqlantirib so'ngra do'zax azobiga muftalo eturman bu o'ta yomon oqibatdir dedi davomini alloh taolo to'ldirib qo'ydi boshini ibrohim alayhissalom so'radilar bu shaharning iymon keltirgan ahliga turli mevalardan rizq ber davomida esa Ta alloh taolo nima dedi kofir bo'lganlarni esa biroz rizqlantirib so'ngra do'zax azobiga mubtalo eturman bu o'ta yomon oqibat dedi mana shu yomon oqibatdan saqlasin birodarlar yomon oqibat degani yomon o'lim degani alloh subhana va taolo bandasiga shu qadar mehribonki birodarlar bandasini do'zaxda kuydirgisi kelmaydi unga tavba eshiklarini ochib qo'yadi lekin banda nima qiladi yana gunohga qaytaveradi yana gunohga qaytaveradi alloh taolo uni do'zaxda kuydirgisi kelmayapti bandaning o'zi gunohga mustahiq bo'lyapti ana undan keyin nima qilsin alloh taolo azibiroy mehribonligi alloh taolo bandaga balolarni yuboradi undan keyin sinovlarni yuboradi ibn rajab hambaliyning gaplarini o'tgan jumalarda o'quvdik esizda bo'lsa oldingi shu ramazon jumalarida agar balolar bo'lmaganda edi qiyomat kuni qashshoq bo'lib kelardik deganlar chunki amallarimiz qanchalik ixlos bilan qilmaylik bu dunyoda amallarimiz alloh taoloning lutfi va marhamatining qarshisida yo'q bo'lib ketadi birodarlar ana yani arzimaydi allohni lutfiga taroziga solinganda allohning marhamatini qarshisida bizda amallarimiz yo'qday bo'ladi birodarlar bizga u amallar foyda berolmaydi ammo alloh va taoloning bizga yuborgan balolarga qilgan sabrimiz chekkan ozorlarimiz qiyomat kuni bizga yordam beradi ana shuning uchun biz mashoyihlarimizning gapidan eshitamizki balolarni balo deb emas allohdan ne'mat deb qabul qiling ne'matligi o'zingiz tavba qilib yuva olmagan gunohingizni sizga kelgan balolar imtihonlar dardlar sinovlar tuhmatlar qamalib qolish bo'ladi surgun qilish bo'ladi qochuvga chiqib ketish bo'ladi hammasi va bularni evaziga chekkan mashaqqatingiz tortgan zahmatingizgina sizga yordam beradi yani deydi ana shuning uchun balolar bizga ne'mat deb keladi ne'mat deb uni qabul qilmog'imiz kerak ammo bandasiga olloh imkon beradi unga tavba qilishga noto'g'ri yo'lda yurgan bandasiga imkon berdia uni noto'g'ri yo'ldan chiqarib qo'ydi masalan bir odam mansab egasi mansabdan oldin tuppu tuzuk odam edi mansabga chiqqandan keyin aynidi qoldi o'zgardi qoldi mansabdan oldin musulmon edi mansabga chiqqandan keyin g'irt kofirdi ishini qiladi mansabdan oldin musulmonchilik shiorlarini ko'tarib yurgan bo'ladi ammo mansabga chiqqandan keyin kofirning bayrogini ko'tarib oladi va islomga qarshilik qiladi islomni shiorlariga qarshi turadi bandalar bezor bo'ladi xalq duo qilib boshlaydi oxiri alloh taolo xalqning duosini ijobat qilmay qoldirmaydi haligi odamni u mansabdan olib qo'yadi ana shu mansabdan olinishi o'sha odamga yaxshilik chunki u davom etsa battar do'zaxdagi o'rni chuqurlashib boraverar edi ammo De, kildi, kildi, mesela, kildi, u odam imkoniyatdan foydalanmadi tavbasini haqiqiy qilmadi va yana gunohda davom etdida haligi oldin o'tirgan mansabiga qaytib o'tirdi battar islomga dushmanligini qila boshladi ro'molga qarshilik qildi mana qiladi masalan namoz o'qima deydi masjidga borma deydi olloh saqlasin shunaqa qarshilik qiladi oxiri nima qiladi alloh taolo uni jonini olib qo'yadi ya'ni uni yomon o'lim bilan intiho qiladi ana u eng yomoni mana shu tavba qilmasdan ketib qoladi endi tavbaga fursati yo'q ketib qoladi bunday o'limlar nima uchun sodir bo'ladi birodarlar boshqalarga o'rnak bo'lish uchun boshqalar o'rnak olsin undan keyin kelib o'tiradigan shu mansabga odamlar shundan o'rnak olsin va islomning shioriga islomga aslo qarshi qo'l va til qo'ymasinlar ko'tarmasinlar allohni shariati bilan o'ynashgan bandani olloh sog qo'yadimi omon qo'yadimi nahot bandaning fahmi shunga yetmaydi beisal masir degani yomon oqibat degani mana shu birodarlar payg'ambar alayhissalom madinaga kelib bu duolarni imom buxoriy va imom muslimlar oisha onamizdan rivoyat qilganlar o'sha mashhur duolarni qildilar ilaynal madina allohii makkatau ashadda llohi e va siga, mud, muddige, yana davom etadi duo ey alloh madinani bizga makkani suyganimizdek yoki da ziyodaroq suyukli qil va uni toshu tarozisiga sou muddiga ya'ni o'lchovlariga barokat bergin deb duo qilgan ekanlar ko'rinib turibdiki payg'ambar alayhissalom vatanlarini haqlariga ikkita narsani so'radilar bu ikki ne'mat vatan farovonligi va uning rizqi tinchlik farovonlik va uning rizqini so'radilar madinaga xuddi makkaga so'raganlaridek demak har birovimiz vatanimizga duo qilib turishimiz kerak ekan birodarlar vatanni duo qilish kerak vatan haqida gapirsangiz ba'zi odamlar tushunmayapti bu deydi nima deydi xushomad qilyapti deydi yoki lagambardorlik qilyapti deydi vatan bizning aslimiz axir vatan balandparvoz so'zlarni qo'yib turing vatan bu bizning aslimiz u kum dedi alloh taolo biz sizni tuproqdan yaratdik va fiha nuidukum yana unga qaytaramiz va minha taratan ukhra va yana qaytadan sizni tuproqdan tiriltiramiz deyapti ya'ni bizni aslimiz tuproq tuproq bizni vatanimiz aslimizni sevamiz albatta shuning uchun vatan seviladi ikkinchisi vatan obodligi uchun moddiy va ma'naviy hissa qo'shish kerak ekan hamma ya'ni vatan menga nima berdi deb emas vatanga men nima qildim degan savol berishimiz kerak har doim vatanning ravnaqi uchun moddiy va ma'naviy hissa qo'shish kerak moddiy bor odamlar imkoniyati bor odamlar vatanni obod qiladi ko'prik quradi yo'l quradi masjid quradi maktab quradi va hokazo ma'naviyati borlar esa shu vatanning xalqini bolalarini tarbiyasiga hissasini qo'shadi alloh taolo qur'oni karimda Hu degan hud surasida u olloh sizlarni yerdan paydo qilib sizlarni uni obod etuvchi etdi deyapti ana yani bizni umumiy vazifamiz bizni yerdan paydo qildi olloh taolo va bizga vazifa qilib uni obod qilishni buyurdi إمام البخاري أنس ابن مالك رضي الله عنه دان رواة لجان حديث شرفته عيط إن قامت الساعة وفي يدي أحدكم فسيلة فإن استطاع لَّا تقوم السَّاعَةُ حتى يغرسها فليغرسها قيامة قائم بقلب قلسيو برينجز برينجزين قلدة كوشت بوسا وقائم بولجنيشة إكس كالجورسا إيكوازند جلدر buyerda qiyomat qoyim bo'lib olyapti bo'lyapti banda vazifasini qilsin deyaptilar ya'ni ko'chatni ekib uni obod qilib qo'ysin hadis sharifda inson o'z hayotining oxirgi lahzasini ham g'animat bilib yashab turgan joyni obod qilish uni gullab yashnatishga targ'ib qilinmoqda uchinchi vazifa vatanda fasod va buzg'unchilik ishlar bilan mashg'ul bo'lmaslik fasod va buzg'unchilik ishlar bilan mashg'ul bo'lmaslik الله تعالى قرآن الكريم ده أعراف سورة استشن ده يدب مرحمة خلاده ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ودعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين صدق الله العظيم يرنا الله خير ليش لرجع يراق لقلب قوي جان نانكين أن ده بزغنش لقل منجس أن جاء الله جهم جا يعني الله جهم قرقنش وهم أميت لندو أقلنجس allohning rahmati ezgu ish qiluvchilarga yaqindir ya'ni muhsinlarga yaxshi odamlarga allohni rahmati yaqindir yerni alloh taolo bizga yaroqli qilib beruvdi ichini neftga to'ldirib beruvdi ustini ko'rkam qilib beruvdi ammo inson nima qildi inson faqat aqliga suyandi iymoniga ergashmadida nafaqat insonni qonini to'kadigan balki yerni yo'q qilib yuboradigan qurollarni ishlab chiqardi va bir biriga tahdid qiladi bir knopkani bossam butun yer sharini izdan chiqarib yuboraman deb tahdid qiladi inson alloh subhana va taolo buni bizga vazifa qilib bermagan har bir shaxs o'zi yashab turgan joyini ardoqlab uni himoya qilishi o'z joni moli ota onasi va farzandlarini himoya qilish hisoblanadi ha vatanni himoya qilish degani moli joni ota onasini ahli ayolini himoya qilish hisoblanadi bu ish ulkan savobligi haqida rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan imom termiziy said ibn zayd orqali ushbu hadisni rivoyat qilganlar payg'ambar alayhissalom aytdilarki manmoli yo'lida halok bo'lgan kishi shahid maqomini topadi va manti joni yo'lida uni himoya qilaman deb halok bo'lgan kishi shahid bo'ladi va manqutila dinini saqlayman deb halok bo'lgan odam shahid bo'ladi ahli ayolni himoya qilaman deb vafot qilgan kishi shahid bo'ladi molini ham dinini ham ahli ayolni ham jonini ham quriyman deb vafot qilgan kishi shahidlik maqomini topadi a bular jon mol ahli oila din bular nima degani bular vatan degani kishi vataniga xiyonat qilishi undagi ota onasi farzandlari va xalqining qadriga yetmasligi ularni o'ylamasdan vatanga qarshi qurol ko'tarishi islomdagi eng og'ir gunoh va juda katta jinoyatdir vatanni sevishimizga bir qancha sabablar bor jumladan alloh taolo taqdirimizni shu yerga bitdi mana yani shu yerga bitdi bizni vatanimizni zero nonni o'z vatanda topish insonning saodatidandir qanchadan qancha bolalarimiz musofir joylarda birovlarga qullik qilib non topaman deb yuribdi bu aslida or va nomusdan boshqa narsa emas o'z vatanini topa bilsalar edi o'sha şey nonlarini alloh saodati ularga saodati ularga yetgani bo'lardi shu vatanda tug'ilib o'sdik tarbiya topdik bu vatanda eng sevimli qarindoshlarimiz yaqinlarimiz yashashadi buning ziyodasiga bu zaminda son sanoqsiz ulug' zotlar vatan tutishgan ammo vatanda qadri yetmaganlar go'yoki hijrat qilish farz degan soxta davolarni qilib u vatanni hijrat qilib tashlab ketishga chaqirishadi ammo qayerga xususan ular ilm ma'rifatdan yiroq jahil kimsalarni o'z atroflarga to'plashga intilib islom diyori bo'lgan azon aytiladigan juma va hayit namozlari bemalol o'qiladigan xullas islomning besh arkonlari emin erkin ado etilib musulmonchilik amalda bo'lgan va o'zlari tinchlik xotirjamlikda hayot kechirayotgan vatanlarni tark etishga targ'ib qilmoqdalar buning oqibati esa hammaga ayon shunday ekan har birimiz vatanimiz tinchligini qadriga yetib uning obodligi va rivojlanish yo'lida o'z hissamizni qo'shishimiz lozim va lobutdir mulla aliil qoriy rahimaulloh o'zlarining <musi> mashhur mirqotil ma fotih kitoblarida islom insonning birinchi vatani jannat deganlar ha biz vatanni sevishning ikkinchi ma'nosini oladigan bo'lsak hobbal vatani buni hikmatli so'z deydigan bo'lsak vatanni sevish deganda biz jannatni sevishni tushunamiz faa yana mutolibuha jannatni talab qilguvchi odam uxlamaydi ya'ni la yag'falu g'aflatda qolmaydi jannatni sevgan odam unga intiladi jannatni qidirish ayni haqiqat bo'lib bizning har birimizni qalbimizda genimizda qonimizda bu narsa bor chunki otamiz odam onamiz havvo ikkovlari jannatda yashab qo'ydilar yashab ko'rdilar va ma'lum sabablar bilan tushirildilar ya'ni bizning qonimizning boshida zotimiz irsimizning boshida jannat ko'rilgan shuning uchun biz jannatni izlaymiz va qidiramiz jannatga o'xshash chiroyli yerlarni ko'rsak jannatmikin deb unga yaxshi qarab unda istirohat olishga harakat qilamiz ya'ni umuman jannatni qidiramiz bundoq aytganda jannatni sevamiz chunki u bizning vatanimizdir alloh subhana va taolo ham bizni asl vatanimizga tushishimizni iroda qiladi va uni xohlaydi va butun yo'llarni shunga ko'ra beradi ya'ni bizni jannatga kirishimizni alloh iroda qiladi alloh hech qachon do'zaxda kuyishimizni iroda qilmaydi hasan al basri roziyallohu anhu aytgandilar modomiki istig'for aytar ekansiz alloh subhanahu va taolo sizni azoblashni iroda qilmayotgan bo'ladi agar azoblashni iroda qilganda edi istig'for aytishga imkon bermagan bo'lardi insonning o'z vatani oldida yana bir qancha vazifalari bor ekan birinchisi yaxshi va solih amallarni qilish jannatga kirishga sababdir endi vatanni jannat deb oladigan bo'lsak albatta alloh taolo qur'oni karimda degan iymon keltirib solih amallarni qilganlar esa aynan ular jannat ahlidirlar va ular u yerda abadiy qoluvchilardir ikkinchi vazifa rostgo'ylik va birovning haqqidan hazar qilish jannatga kirishga sababdir uchinchi vazifa o'zgalar <usga> bilan chiroyli muomala va husni xulqli bo'lish to'rtinchisi bilib bilmasdan qilgan gunohlarga tavba qilish beshinchisi imkon qadar tilimizni zikru tasbehlar bilan mashg'ul qilishimiz abdulloh ibn masud roziyallohu anhu shunday degan ekanlar rasuli akram sollallohu alayhi vasallam bunday degandilar isro kechasi ibrohim alayhissalomga yo'liqdim u zot ey muhammad ummatingizga mendan salom ayting va jannatning tuprog'i pok suvi shirin va o'zi tekis o'simligi esa subhanalloh va alhamdulillah va ve la ilaha illalloh allohu akbar ekanini ularga xabar bering dedilar imom termiziy rivoyati ha bu kalimalar ya'ni bu zikru tasbehlar jannatning tuprog'i deyilmoqda biz ham bu dunyo ham jannat tuprog'ini sevamiz va unga intilamiz biz dunyoda dunyoni obod qilishlik bilan birgalikda jannatni ham obod qilib borayotganimizni unutmaylik payg'ambar alayhissalom aytdilar ahlul ma'ruf ahlul munkari dunyoda ma'ruf ahli bo'lganlar oxiratda ham xuddi shunday bo'lishadi dunyoda munkar ahli bo'lganlar oxiratda ham xuddi shunday bo'lishadi ya'ni bu hadis sharifning qisqa ma'nosi shuki dunyo oxiratingizdan darakdir qanday yashaysiz oqibatingiz qanday bo'ladi shunga qarab oxiratingizni bilasiz xuddi qalbingizga qarab qabringizni bilganday qari ingi, qalbingiz qanday boqing qalbingiz nimaga to'lgan xursandchilikka to'lganmi shukronaga rozilikka to'lganmi qabringiz ham xuddi shunday keng va yaxshilikka to'lgan bo'ladi qalbingiz agar hiqu adovatga hasadga yomonlikka to'lgan bo'lsa bu'g'izga to'lgan bo'lsa qabringiz ham xuddi shunday siquvchi bo'ladi qalb qabrdan darak bo'lganday bu hayot oxiratdan darak beradi inshaalloh karim demak hayotimizni go'zal qilib borar ekanmiz oxiratimizni ham jannatlardan tanlab borayotganligimizni aslo va aslo unutmaylik robbil alamindan bizni bu dunyoni obod qilib oxiratni esa jannatlardan qozonadigan bandalarda qatoridan qilgan bo'lsin